Sizlar o'shanga yordam berishlaringiz kerak bo'ldi. Unutari yo'q, orqaga qaragan payt. Man nima deyotganlarimni endi inshaalloh ko'p gaplarim bor. Gapirolmayapman emotsiya bilan. Inshaalloh, do'stim, bundan zo'rlar ilohsi. Samolyotga beraman. Buni bu videoda inshaalloh portlatib, bunda gap gapirmaganman. Do'stlarga jo'natib inshaalloh. Do'st shunday bo'lishi kerak. Sani yaxshi ko'raman, do'stim. O'sha kunlar meni ko'z oldimda. Bizlar o'sdik bir mahallada. Birga ko'rdik yaxshi yomonni esla. Sho'xliklarimiz ham yodimda. Nimalar qilmadik yoshlikda. Birga o'rgandik biz hayotni shunda. Bor edi orzu umidlar ham, eng oliyjanob maqsadlar ham. Ikkimizni bog'lagan bu do'stlikda. Bor edi kulgu va quvonchlar, bor edi qayg'u va Man yana bitta narsani aytib ketay, yana nimadir. Man.